insanlarda momosunu hal kılıvçı. Yöki insanlar orkali pul kılıvçı. 100 bin ta, yöki milyon ta variantlar izbor pul kılıçıgı. Acı yapamaz mı? Aziz dostlarım, kim ait oladı? Bana şu slaytta nima kursatılıyor? Şu slaytta bizning pullarımızda safe kursatılıyor. Hamda kodli safe kursatılıyor. Bir isleng. Şunaqa seyflarda hammalariz kurgansılar. Harxil mamnaqa kodli zamoklarını. Bor yoğu 3 ta rakamdan iborat. 3 ta rakamni birlashuvi bu seyfni ochadi. Lekin bir tasavvur qiling. Har bitta rakamni to'g'ri olish uchun bizda 10 ta variant bor. 3 ta rakamni bittadan yoqish uchun, ya'ni 10 kara 10 kara 10 1000 ta variant bor. 1000 ta variantni bu seyf ochib qo'yishimiz mumkin. Nima demoqchiman? Nima uchun bu slaydni qo'ygan sababi? Bizlar doimiy ravishda bir marta harakatlanamiz, ikki marta harakatlanamiz. 3, 4, 5 ayrimlarimiz 10 marta harakatlanib biznes qilib o'xshata olmagan. Shu bilan biznes manga emas deb tushunib yetgan. Bu juda katta xato do'stlarim. Orasatda hech ham qolish kerak emas. Siz 10 marta, 50 marta biznes qilib ko'rishingiz mumkin, o'xshamasa ham bu degani biznes siz uchun emas degani emas. Bu degani siz to'g'ri algoritmni topa olmadingiz. To'g'ri kombinatsiyani topa olmadingiz. Xuddi shunday qanday bu seyfda kombinatsiyalar ko'p bo'lsa, biznes qilishda ham kombinatsiyalar juda ko'p. Lekin eng zo'ri menga yoqayotgan biznesda ushbu kombinatsiyalarni bizlar topishimiz kerak emas. Bizlar o'zimiz yaratishimiz lozim ushbu kombinatsiyalarni. Agar to'g'ri kombinatsiyani ololsak, albatta biznes ham eng baland nuqtaga chiqib ketadi. O'shanda seyfda bor yo'g'i 3 ta raqamdan iborat kombinatsiya bo'lgan bo'lsa, biznesda 5 ta aspektdan iborat. 5 ta aspektdan biz o'zimiz raqamlarni tanlab kombinatsiya yaratishimiz mumkin. O'shanda algoritm va strategiyasi birinchi yo'nalish, ikkinchi faoliyat, uchinchi bozor, to'rtinchi hamkorlar va jamoa, 5-chi o'zingiz portretingiz joylashuv. Ya'ni boshqatdan, yo'nalish, faoliyat, bozor, hamkorlar va jamoa, o'zingiz portretingiz joylashuv. Har bittasida yo'nalishlarni ko'rib chiqdik. Aslida yo'nalishlar 100 tadan ortiq. Har bitta yo'nalishda yo'q deganda 10 tadan 50 tagacha faoliyat bor. Har bitta bozor, har bitta faoliyatga yarasha kamida 10 tadan 50 tagacha har xil bozorlar bor. Hamkorlar behisob topishingiz mumkin. O'zingiz portretingiz joylashuvi yo'q deganda 10 xil portret yaratishingiz mumkin. O'zingizni. Bozorda kimsiz? Ish beruvchi, mahsulot yetkazib beruvchi, sotuvchi, insonlarni muammosini hal qiluvchi yoki insonlar orqali pul qiluvchi va hokazo. Har bittasida juda ko'p kombinatsiyalar bor. Tasavvur qiling, agar 3 ta raqamdan iborat, 10 tadan imkoniyatdan iborat 1000 ta bizda algoritmda variantlar chiqsa, shu algoritmda sizda yo'q deganda 100 ming ta yoki million ta variantlaringiz bor pul qilishiga. Hamda o'zingizga shakllantirasiz kombinatsiyasini. Ajoyib emasmi?